jaholatga qarshi ma'rifat tashabbusi bilan chiqyapmiz. Muqaddas islom dinini niqob qilib boshqa ko'chalarga kirib ketayotgan johil kimsalar bir narsani tushunmaydi yoki tushunishni istamaydi. Ya'ni islom faqat nurli hayotga, ilm ma'rifatga, yaxshilikka undaydi. Hech qachon xunrezlik, qotillik, zo'ravonlikka chaqirmaydi. Ana shu haqiqatni tan olmasdan soxta g'oyalarga aldanib, zararli oqimlarga kirish, terrorchi bo'lish bu O'zbekiston xalqiga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Turkum ko'rsatuvimizning ilk sonida jihod mavzusiga to'xtalgan edik. Bugun esa firqalangan guruhlar tomonidan buzib talqin qilinayotgan yana bir tushuncha, hijrat haqida so'z yuritishni maqsadga muvofiq deb bildik. Hijrat, u o'zi nima? Uning asl mohiyati bilan buzuq talqini orasidagi farqchi? Ushbu mavzudagi suhbatimizni yana bugun Abror Muxtor Ali domla bilan birgalikda davom ettiramiz. Domla, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Abror aka, sir emas, bugun hijrat so'zi haqida, uni talqini haqida ijtimoiy tarmoqlarda odamlar tomonidan turli fikrlar bildirilyapti. Keling, dastlab yana mana shu hijrat so'zining mohiyati haqida to'xtalaylik. Aslida hijrat nima? Uning shar'iy va istilohiy lug'aviy ma'nolarini tushuntirib bersangiz, marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Ammo ba'd. Hijrat so'zi arabiy lug'atlar sirasiga kiradi. Bu to'g'risida ulamolar bir qancha ma'nolarni ifoda qilishini aytishgan. Hijratni uzilish ma'nosi, uzoqlashish, bir narsani tark qilish, sog'inchi bilan tashlab ketish ma'nolarini ifoda qilishini bayon qilgan. Undan tashqari hijrat so'zining o'sha hajara kalimasi, hijron kalimalari o'zbek adabiy lug'at etimologiyasiga kirgan. Masalan, hijronli dunyo deydi yoki o'ziga yetisha olmagan mahbubiga nisbatan hijronda yurganligi to'g'risidagi lug'atlarni ishlatiladi. Bu o'sha sog'inch bilan tark qilish ma'nosiga ko'proq urg'u beradi. Undan tashqari islom tarixi tarix sifatida hijriy yil bilan hisoblanadi. Buni hammamiz eshitib bilamiz. Mana shu hijriy hijratga aloqador voqealarga tegishli bo'lganligi uchun hijriy sana deb nomlangan. Hijratning endi istilohiy ma'nolari bor. Istiloh degani o'sha hijratning shar'iy ma'no kasb qiladigan vaqtida qanday ishlatiladi. Bu to'g'risida ham ulamolarimiz bir qancha ta'riflarni aytishgan. Shomil ta'rif kufr diyoridan islom diyoriga chiqib ketishlikka hijrat deb nomlanadi. Ya'ni hijrat ko'chish. Ikkinchisi Alloh harom qilgan narsalarni tark qilish bilan ta'riflanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan qaysi musulmon afzal musulmon deb so'ralganda Payg'ambar alayhi salatu vasallam musulmon odam eng yaxshi musulmon boshqa musulmonlar uning qo'li va tilidan salomat bo'lgan odamdir. Muhojir, haqiqiy muhojir Alloh nahiy qilgan, ya'ni Alloh qaytargan narsalardan chetlangan odamdir deganlar. Mana shu hadisda chetlanish, uzoqlashish, tark qilish ma'nolari bor. Shu o'rinda hijratdan noto'g'ri talqin sifatida foydalanadigan siyosiy maqsadlarni ortidan boshqariladigan tushunchadagi odamlar hijrat qilish kerak. Masalan, bu mamlakatlarni tashlab bizni oldingimizga kelishlar kerak degan talqin bilan ba'zi oyatlar, ba'zi hadislarni buzib odamlarni ongiga singdirmoqchi bo'lishadi. Va odamlarni o'z yurtini tashlab ketishligida yurtiga nisbatan nafrat uyg'otishga harakat qilishadi va bu nafratdan foydalanib ularni qo'liga qurol berib tinch aholini, insoniyatni o'ldirishlikka harakat qilishadi. Bu islom maqsadlariga mutlaqo zid hisoblanadi. Chunki islom nafaqat bu inson o'ldirishlikni, nohaq odam o'ldirishlikni, balki hatto chumoliga ham azor berishlikni taqiqlaydi. Biz hammasini yig'ishtirib qo'yaylikda, eng kichkina hayvonlardan bo'lgan chumolini olaylik. Shu chumoliga azor berish mumkin emas deydi bizni dinimizda. Alloh taolo Qur'oni Karimni suralardan birini Naml surasi, chumoli surasi deb atab qo'ygan.
o'zining payg'ambarlaridan bir payg'ambar chumolini uyasini bostirganda, demak oyat tushirib shu ish noto'g'ri ekanligini bayon qilgan. Mana shuni esda qolaylik. Eng kichkina jonzotlardan biri chumoliga ozor berish musulmonning odatidan tashqari ish. Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Endi hammasini qo'yaylik-da, odamga bo'lgan munosabat. Ya'ni musulmon shaxsni, mo'min shaxsni odamga, odam zotiga bo'lgan muomalasi qanday bo'ladi? Shuni o'rganaylik. Undan oldin o'zimiz kimligimizni bilaylik. Mo'min degani nima degani? Mo'min so'zi amin, amon, omonlik so'zidan olingan. Allohga iymon keltirib, Allohni demak turli jazolaridan omonda qoladi. Mo'min degani inson, ya'niki omonlik insoni. Boshqalarga omonlik bergan inson. Undan boshqalarga yomonlik yetmaydi degani. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlarining hadislaridan birida mo'minni ta'riflab, mo'min odamlar undan nafsini va molini omonda bo'lishiga ishongan shaxsdir degan. Mo'min shaxs kim desa, odamlar hammasi bu mo'min. Mani jonimga ham zarar yetkazmaydi, molimga ham zarar yetkazmaydi, chunki bu mo'min deydi. Ana mo'minlik sharafi shu. Na jamodat, jonsiz narsalar olamiga, na hayvonot, na insoniyat olamiga zarar yetkazmaydigan, omonda bo'ladigan inson mo'min inson. Musulmoncha. Musulmon shu. Musulmon islomdan olingan. Taslim bo'luvchi inson degani. Allohning amriga taslim bo'luvchi. Islomning ma'nosi bittasi tinchlik, ikkinchisi salomatlik. Bizning dinimiz tinchlik, salomatlik dini. Biz musulmonmiz, biz tinchlik, salomatlik insonimiz. Bizdan faqat tinchlik chiqadi, bizdan faqat salomatlik chiqadi. Abror aka, mana hijrat so'zining lug'aviy, islohiy, shar'iy ma'nolarini ko'rib chiqdik. Shu o'rinda bu hijratning mohiyatini yanada kengroq ochish, tomoshabinlarimizga yetkazish maqsadida uning turlari, sabablari va maqsadlari haqida suhbatlashsak. Hijrat o'zi aslan qismlarga bo'ladigan bo'lsak, ikki turga bo'linadi. Umumiy ma'noda ikki tur. Bu ma'naviy va hissiy ma'noda. Ibn Hajar rahimahulloh bu Fathul Boriyni musannifi, Imom Buxoriyni sahih to'plamlarini shorihlaridan u kishi hijratni zohiriy va botiniy deb ta'riflaganlar. Bu inson zohir ma'noda bir makondan boshqa makonga ko'chishlik hijratini nomlagan bo'lsalar, botiniy Alloh harom qilgan narsalardan chetlashish ma'nosiga urg'u berganlar. Bu taqsimotini Hazrat ustozimiz 5 ga taqsim qilganlar. Ustozimizni taqsimotlarida o'sha makon hijratini din fitnalaridan o'zini, ya'ni diniy fitnalarga tushib qolmaslik uchun dinini saqlashlik ma'nosida ko'chishlikka birinchi makoniy hijratni bergan ekanlar. Bu o'sha agar bir musulmon odam o'zining diniy vojibotlarini amalga oshira olmaydigan jamiyatga tushib qolsa, o'sha joyda dinini muhofaza qilishlik uchun boshqa bir makonga ko'chib o'tishligiga ruxsat beriladi. Ba'zan bu vojib bo'ladi, ba'zan mustahab bo'ladi. Buni shar'iy hukmlari alohida ta'riflanadi. Shunaqa o'rinlarda ta'kidlab ketishimiz kerak. Inson bunaqangi vojib yoki makondan makonga ko'chishlik mavzularida o'ziga o'zi hukm o'qishlikdan ehtiyot bo'lishi kerak. Men bu joydan ko'chib ketyapman, falonchilar kofir, men hijrat qilyapman degan shaxsiy tashabbus bilan da'volarni qilmaslik kerak. Bunaqa mavzularda ilm ahllarimizdan, imom peshvolarimizdan maslahat olish kerak. Qilayotgan ishini shar'iy nuqtai nazardan ahli ilmlardan so'rab bilish kerak. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan. Agar bilmasanglar, zikr ahlidan so'ranglar degan. Islom insonlarni ilmga, ma'rifatga, islohga buyuradi. Hech qachon jaholatga, buzg'unchilikka, fasodga buyurmaydi. Oldimizdan bir masala chiqdimi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Shuni qilmoqchimiz, ilmimiz yo'q. Demak, to'xta. Men shuni ishni qilmoqchiman. Bu ish bo'yicha dinimning ta'limoti nima ekan degan savolni birinchi qo'yish kerak.
Ana oşu narsanı organ alıp keyin kirip oşu işini kısın. Bugün bir tanış adam gelip bazı bir hacatları bırakın sonra yaklaşıp yani dehkan adamı da nimeden soradı, uşurdan soradı da yani bir soru var taksirden aldı. Nime soru desem hazır münavı Irak'ta buluyorken münasebet kanaka düşünüyoruz bunu. Ben adli adam Kırgın Barat uruşu oluyordu. Benimce Müslüman, Müslüman uruşu yaptı. Yine o yerde her kılık yapılar çıkı yaptı. Adli Müslüman sıfatından biz ne kılışımız gerek? Münasebetimiz kanaka buluş gerek? Dip sorak kaldı. Hakiki doğru savağını verdi. Ve o için o zaman düşünme geldiği için düşüngen de oylayan adamdan sorardı yakışı. O şunun düşünme geldiği soruş gerek. Bilmeganda ham o'zicha hukm chiqarmasin shariat bo'yicha. Shariatni biladigan odamdan so'rasin, ana javobini oladi, mas'uliyat haligi biluvchining zimmasiga tushadi. Keyin men u odamga tushuntirdim. Aytdim, haqiqatdan musulmonman, musulmon urushyapti. Bir-birini qonini to'kyapti. Har kimini da'vosi o'ziga yetarli. Endi bizni ularga bo'ladigan munosabatimiz Allah'a iltica kılıp, Allah şuradan bir insaf verir. Şularının aklını, hüsünü özüge kaytar. Birbirine vahşiye eğlenip, kanının tokuştan toktasın. Ballarını yetim kılıçtan, hatırlarını tur kılıçtan, Müslüman yurtunu vayran kılıçtan, asarı Afrikalarını portlatıştan toktasın sular. Dem Allah'a iltica kılıydık. Degen manana ayttı. Keyingi turi can amallığı uçun. Canını muhafaza kılıçlık için hicret kılıçlıkta ruhsat verildi. Bir insanın canına tehdit buldurken bulsa, bu tehdit onge nahak buluyetken bulsa, o insan özünün canını muhafaza kılıçlık için hicret kılıp kaçış gereği buladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Mekke davurdaki din davetleri en ağır vaziyet bulgen, bu 13 yıl devam etken. Mana shu 13 yil davomida ko'rmagan kunlari qolmagan. Hatto namoz o'qib turgan paytlarida tuyaning ich borini mushriklar kelib payg'ambar alayhi salatu vasallamning yelkalariga boshlariga tashlab qo'yishgan. Sajdadan boshlarini ko'tara olmay qolganlar. Fatima onamiz payg'ambar alayhi salatu vasallamning karimalari, qizlari yugurib kelib ustlaridan o'sha tuyaning ich borini olib tashaganlarida keyin boshlarini ko'targanlar. Mana shunaqangi og'ir vaziyatlarda ham sabr qilib turganlar. Oxirgi chora mushriklar maslahat qilishib, bu barcha tarix kitoblarimizda, hadis to'plamlarimizda ham bor, Oysha onamizdan qilingan rivoyat bor. Payg'ambar alayhi salatu vassalomning jonlariga qasd qilishlikni rejalashtirishdi. Bu reja o'ta makkorona, o'ta bir shaytoniy reja bo'ldi. Payg'ambar alayhi salatu vassalomni bir kechada 12 ta qabilaning yigitlari kelib urushlikni maqsad qilishdi. Mana shu suiqasd, noto'g'ri jinoiy maqsadni Alloh taolo payg'ambarimizga bildirdi va jonlarini himoyasi uchun hijrat qilishga chiqdilar. Alloh taolo bunga izn berdi. Undan tashqari biz o'zimizni tariximizda ham bunga o'xshagan voqealar bo'lgan. Bizda ajdodlarimizdan ziyoli qatlamni o'sha dahriy tuzum kelganda repressiya qildi, ya'ni qatag'on qilishni boshladi. Kim ziyoli bo'lsa, kim islom ta'limotlaridan, dindan xabardor bo'lsa, ularni yo quloq qilishlikka yoki o'sha ma'lum bir ayblarni bo'yniga qo'yib o'ldirishlikka harakat qildi. O'sha paytda ba'zi ajdodlarimiz mamlakatni tashab ketishlikka majbur bo'lishgan. Ular jonini himoya qilib ketishlikka majbur bo'lgan. Lekin ulamolar shu o'rinda ham aytishadiki, hamma ketib yubormasligi kerak. O'sha hatto o'sha davrda ham nimaga? Mamlakatni tamomila kufr nizomiga topshirib qo'ymaslik kerak. Chunki dahriy tuzum kelib, bu mamlakatni o'zining buzg'unchi g'oyalari bilan bosib olmasligi uchun millat sabr bilan o'zining dinini amalini qilib turishligi kerak. O'sha davrda ham qiyin bo'lsa-da janozalar o'qilgani, hech bir nikohsiz farzand tug'ilmagani, tug'ilgan bolalarga ism qo'yish, nikoh, janoza marosimlari islom rukunlariga ko'ra amalga oshirilganini
ta'kidlashadi. Bu albatta millatimizning qahramonligi. O'sha qahramonlik, o'sha sabr, o'sha bardoshning mukofoti o'laroq Alloh taolo millatimizga mustaqilligini qaytib berdi. Alloh taolo bu millatimizni yana o'zimizni erkimizga, e'tiqod erkimizga qaytarib berdi. Bu misollar albatta o'sha jon omonligi uchun qilinadigan hijratlarda misol sifatida keltiriladi. Mana shu o'rinda ba'zi ulamolar bor, Abul Abbos Harroniyga o'xshagan ba'zi ulamolar ajoyib usul qoidalarni keltirishgan. O'sha qoidalarda aytadilarki, ahli bid'at, ya'ni buzuqlikka da'vat qiladigan toifalar dalil keltirsa, o'shalarning dalilida o'zlariga raddiya bor deydi. Raddiyani boshqa matndan emas, ular keltirayotgan dalildan izlagin deydi. Mana bu joyda hijratni jon omonligi uchun qochish kerak deyiladi. Bugungi kunda musulmonlarning fikrlariga noto'g'ri talqinini kiritayotgan odamlar hijrat qilinglar deb odamlarni urush o'choqlariga chaqirishyapti. O'zlarini poligonlariga chaqirishyapti, qo'llariga qurol berishyapti. Aksar odamlar u joyga borganlarida jon omonligidan xavotirga tushishadi. Ularning bir qanchalarini o'lim xabarlari kelib turadi. Bir qanchalarining nomi dom daraksiz yo'qolib ketyapti. Aslida hijrat deganda o'sha diyorlardan qochib tinch mamlakatlarga musulmonlar yashayotgan ibodatlarini bemalol amalga oshirayotgan mamlakatlarga kelishlari kerak. Jon omonligi o'sha joydan qochib kelishi kerak. Yuqoridagi din fitnalaridan ham, ya'ni dinlarini fitnalardan asrash uchun ham hijrat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda siyosiy maydondagi urush o'choqlaridan tezda qochib chiqish kerak. U joylar dinini ham, jonini ham omonda saqlaydigan joylar emas. U joydan hijrat qilish kerak. Aslida u joydan hijrat. Aslida bu joydan hijrat qilish kerak. Mana bu o'sha ulamolarimizning ta'riflaridagi, usullaridagi ajoyib qoidalardan biri. Mana shu o'rinda ayrim firqalangan toifalarning hijrat borasidagi talqiniga e'tibor qaratsak, marhamat. Bugun madrasa bolalarimizdan tashkil topgan bo'lib, o'zimizni shu hijrat diyorida ularda ko'pchiligini dadalari shahid bo'lgan. Ular bizga dadalaridan shahid bo'lgandan keyin jamoatimizga omonat bo'lib qolgan bolalar. Shuning uchun ularga biz xos ta'limlar beryapmiz. Inshaalloh bular kelajakda katta-katta qo'mondon, ustozlar bo'ladi degan umiddamiz inshaalloh. Bu maskanimizdagi bolalarning yoshi eng kichigi 14, 15 va kattalari 18-19 yosh. Ko'plari hofizi Qur'on va ilm o'qigan, o'sha madrasalarimizda ta'limlarni tugatgandan keyin bu lashkar hisobiga o'tgandan keyin bularda biz xos ta'lim berib o'rgatyapmiz inshaalloh. Niyatlarimiz bor, hali madrasamizda yuzlab farzandlarimiz katta bo'lyapti. Inshaalloh bular ham kelajakda 14-15 yoshga yetib qolsa, ularga ham shunday nizomiy ta'limlar beramiz degan inshaalloh niyatlarimiz bor. Bu xususda marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining fikrlariga ham quloq tutsak. O'tgan yozda bir mana shu yaqin qo'shni davlatlarning katta ulamolari bilan gaplashib qolib o'tirib aytyapti. Bizi bir tanishimiz deydi, tanish oila ota-ona yig'lab kelib bola chaqasi bilan menga murojaat qilishdi. Nima bo'ldi? Ha, o'g'limiz tuppa tuzuk ishi bor, daromadi yaxshi. Namozini o'qib, Qur'onini o'qib, bola chaqasini bizni boqib turuvdi. Bola chaqani ham, ishini ham hamma yo'g'ini tashab, hozir men urushga ketdim deb ketib qoldi. Xudoning zorini qilib yig'layapmiz, bizga quloq solmayapti. Qani o'zi, u ketgan. A bir topsa bo'ladimi? Mana telefoni bor. Men telefonni olib telefon qildim deydi. Telefon qilsak, ha, balanchi yuribsanmi yo'q? Nima bo'ladi bunaqa qilsa? Ha, u yerda bu yerda bizga tashviqot qilishdi, savobli ish ekan, jannatni topadigan ish ekan, shuning uchun shunaqa qildik. Hozir o'sha qo'shni urush bo'layotgan davlatdagi qo'shni davlatda mashq qilib o'rganyapmiz urushni. Ey espas, sen o'zi bu narsani bilasanmi? Bir og'iz, ikki og'iz gap bilan ketaverasanmi? Ota-onang bu yerda yig'lab yuribdi-ku. Ota-onang yig'lab yuribdi. Otanga aytmabsan, onangga aytmabsan, bola chaqangni tashlab ketibsan, u borgan joyi noaniq joy. Kim chorlagan, qayerga oboradi, nima qiladi, shariatga muvofiqmi, muvofiq emasmi,
ikkita musulmon urushyapti. İkide Müslüman birbirinin kanını tok yaptı. Sen kaysınızı karşı uğraşasın. Tez de kayıt dedim dedi. Tez de kayıt. Hakikat şu. Üçüncüsü, dünya için hicret kılış. Bunu aslı desle dünya için hicret kılışlık doğrusu dedi hadisi şerif var. Dünya uchun hijrat qilganlarga nisbatan salbiy sifatda ishlatilgan. Buni ham noto'g'ri tushunmaslik kerak. Aslida u joydagi maqsad payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratga va'da qilingan jannatni umidida Makka mukarramada moli yurti yu hamma narsasini tashlab Madinaga ko'chganlarga va'da bergandilar. Madinaga ko'chgan odamlar Allah ve Resulü için hicret kılgan adamlar idi. Şimdi bir sahabe, bir ayolunu işkıdı, Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret kıladı. Medine'de bir ayolge savcı koyadı, hicret kılsan senge tegemendiydi. O adam yolga çıkadı. Şimdi adamlar ortasında saval tuğuladı. Ey Allah'ın Resulü, bu adam ayol uchun hijrat qilib keldi. Bunga ham siz yuqorida aytgan jannat va'dasi bormi degan ma'noda gap-so'z chiqadi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam innamal a'malu binniyat va innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allohi va rasulihi fa hijratuhu ila Allohi va rasulihi va man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha deganlar. Kim Allah ve Resulü için hicret kılsa, onun hicreti Allah ve Resulü için bo'ladi. Yani her bir amel niyetke göre bo'ladi deyiptiler. Kim dünya için hicret kılgan bo'lsa, dünyaya ham erişedi. Hatun için hicret kılgan bo'lsa, hatunga nikahlanadi. İnsanın nima maksatda kılgan hicreti, o'sha hicretiga eriştiradi. Degan ma'noda hadis aytganlar. Bu hadis, İslam maksatlarını turdan biri deydi ulamalarımız. İslam'ını mutlak ifade kıladigen maksatlarını turdan biri. Niyetini ota muhumligigi ifade kıladı. Hicretinin dünya talebi doğrusundaki turuge kop misallarını keltirişimiz mümkün. Halal rızk talebi bilen bir cöyden ikinci cöyge borup işleş. Niyetini hicret manası da kılınsa, aile azalarımı halal rızk bilen ta'minlayman degan niyat qilinsa albatta bu hijrat deyiladi. Bunda mamlakatdan tashqariga chiqib ishlash ham hijrat ma'nosini berganidek, mamlakatning ichida ham, ya'ni botiniy hududlarning ichida ham bir shahardan ikkinchi shaharga borib halol rizq talabini qilishlik ham hijrat deb nomlanadi. Misol uchun deylik, Vohadan poytaxtga kelib ish maqsadida rızk talabida yürgen insanlar, ya ki vadiden başka bir şehirge borup, yani Uzbekistan'da özüde misal için rızk talab kılıp yürgenler ham, ticaret maksadida, ya ki kasb maksadida, ya ki dehqonchilik maksadida hareket kılıyetkenler, elbette niyetlerini halis doğru kılıysa hicret manasını kasb kıladı. Şimdi şu arada bizni mamlakatimizdan boshqa mamlakatga rizq talabida, dunyo talabida hijrat qilish, ya'ni ko'chish, muhojir bo'lish bilan ba'zi odamlar mamlakatni tark qiladi, lekin borgan joylarida islomni noto'g'ri talqin qiladiganlarning da'vatlariga aldaniyatgan va asl maqsad oilasiga mol dunyo olib kelish, halol rizq olib kelish uchun chiqqan maqsadi o'zgarib yengilroq yo'l bilan, boshqa usullar bilan ularning taklif qilgan mablag'lariga aldanib, qo'liga qurol olish, jinoiy to'dalarga qo'shilish ko'zga tashlanadi. Bu noto'g'ri talqinning qurbonlari bular. Birov telefon qilib, "Men falon davlatdaman, maza qilib yuribman, savobli ish bor, o'qiyoramiz, o'qiyoramiz, tez yetib kel" desa, odamlar ketyapti yugurib. Nima bor u yerda, nima qiladi? Foydami, zararmi? Qanaqa o'z gap yo'q. Haligi chaqirayotgan odamni ham tayini yo'q. Ketishyapti. Borib, yo o'liga kelyapti, yo o'lganini xabari kelyapti, yo yana qandaydir boshqa bir musibat. Undan ancha muddat oldin menga yana shu ma'lumoti bor odamlar aytib berdi.
qishloqlarimizdan bir qishloqda 41 ta erkak Rossiyaga ishlagani borishdi. Ishlagani borish ham hozir o'sha ishlash bo'lmay qoldi. U yerga kelib hamma yoqdan o'shunaqa odamlarni yollaydiganlar bor. Keladi. Pul ko'tarib keladi. Palon bor, piston bor, Alloh uchun kerak, jannatga to'g'ri kirasan, pulam bo'ladi, qani ketdik deydi. Haliga 41 tani bittasi boshini aylantirib Peshavarga boribdi. Peshavar qayerligini bilasizlar. O'sha urushga qurollilarni tayyorlaydigan joy. Nima bo'lgan bilib bo'lmaydi. O'sha 41 ta o'tirgan joyida bitta bomba tushibdi, yo'q. Bitta qishloq erkaksiz qoldi. Yo'q haligilar. Agar o'shalarning zarracha aqli bo'lsa, Rossiyaga nimaga keldik? Ishlagani kelganmiz. Bola boqaman deganman, to'y qilaman, mashina olaman deganman. Shuni ishimni qilaveray demaydimi? Yoki haligi aytganimizdek bir biladigan ilmli odamdan bir notanish odam kelib bizga mashina gaplarini aytyapti. Biz uncha tushunmayapmiz, siz nima deysiz demaydimi? Farosat yo'q. Aql yo'q, tushuncha yo'q. Mana endi bolalari yetim, xotinlari beva, ota-onalari yig'lagan, o'zlari ko'mildimi, ko'milmadimi Alloh biladi. Undan tashqari, demak, hijratning keyingi turiga ilm talab qilishlik turini qo'shganlar ustozimiz, ilm talabida bo'layotgan har bitta qadam hijrat ajri bilan birga bo'ladi. Ilm talab qiladigan odam hijratsiz ilm qila olmaydi. Tarixdan to bugunga qadar ilm sohiblarini, dunyoda ilm bilan tanilgan barcha insonlarni hayotiga nazar solsak, ular hijrat bilan bog'liq alohida tarixda bobga ega insonlar hisoblanadi. Imom Buxoriyni rahimahullohning hadis to'plashdagi tashabbuslari, harakatlari Imom Buxoriyning hijrat qilgan shaharlari degan alohida bobda ifoda qilinadi. Imom Buxoriy qayoqqa borganlar, nima qilganlar, shu ma'noda alohida tarixiy yo'l xaritalari bor. Buni ham albatta hijrat deyiladi. Bugungi kunimizda zamonaviy tildagi zamonaviy ko'rinishi mamlakatda muhim bo'lgan mutaxassisliklarni egallashlik uchun ilm talabida ilm o'rganib kelishlik ilm uchun qilingan hijrat deyiladi. Sabror aka, shu o'rinda bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarda savol paydo bo'lishi mumkin yoki ularda shunday tushuncha paydo bo'lgan bo'lishi mumkinki, demak, hozir masalan turli mamlakatlar bilan turli sohalarda aloqalar rivojlanib boryapti, to'g'rimi? Masalan, tibbiyot sohasini olib qaraylik. Dunyodagi mashhur o'sha tibbiyot akademiyasida yoki tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida tahsil olib, inson salomatligi uchun ertaga kelajakda bir foydali mutaxassis bo'lib o'z mamlakatiga kelib foyda keltiradigan bo'lsa, shu insonlarni, menimcha sizning fikringizga ko'ra, o'sha hijrat qilib borib ilm o'rganib kelgan odamlar safiga qo'shish mumkin, to'g'rimi? Albatta, nafaqat meni fikrim, bu shar'iy asoslarga suyangan gap. Tibbiyot sohasi bo'lsin, mana bugungi kunda dehqonchilik, oddiy dehqonchilikni, ziroatni ham ilmiy asoslari chiqib ketdi. Oddiy urug'chilik ma'nosida juda ko'p mamlakatlardan urug' olib kelishga muhtojmiz. Nima uchun? Shuni biz o'rganib kelib o'zimiz qilmasligimiz kerak. Biz o'zimizni mamlakatimizda urug' yetishtirib chiqib, boshqa mamlakatlarga urug' eksport qilishlikka nimaga imkoniyatimiz yo'q? Bor. Buni qilishlik uchun ilm kerak. Bu ilm uchun hijrat kerak. Bu hijratni ilm talabiga maqsad qilib chiqqanlar albatta juda katta. Bu bugungi zamonaviy insonning eng yetuk mujohidlari, muhojirlar deb nomlashlikka imkon bor. Qur'oni Karim, hadis shariflar bunga dalolat qiladi. Ko'p odamlarda yurt, millat muhabbati shakllangan. Ba'zi odamlar bo'lsa, mamlakatni tashlab boshqa joyga ilm talabida boradi, mutaxassislikni egallaydi, lekin o'zini yurtiga qaytib kelmaydi. Mana shu odamlarga savob umidida o'zining millatini rivoji, kelajakni buyuk bo'lishligi uchun qadam qo'yiladigan ishlardan biri o'z mamlakatiga qaytib kelib, mutaxassisligi bilan manfaat foyda berishligini ko'zlashligi kerak. Mana shu maqsadlarni inshaalloh o'rtaga qo'ysa, harakat qilsa, amal qilsa, albatta ilm talabidagi hijratlar misolida
sanaladi. O'sha ilm talabidagi hijratning yana bir ko'rinishi bor. Buni ibrat safari deyiladi. Ibrat uchun tarixdan yoki qilingan safardan qolgan ta'sirotlarni ibrat ma'nosida olish uchun qilingan safarlarga ham hijrat deb nomlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda bunga ishora qilgan. Safar qilinglar, sizdan oldingi ummatlarning oqibatlari nima bo'lganligini ko'ringlar, ibratlaninglar degan ma'noda oyat kalimalar bor. Keyin haj safari va umra safari bu ham bir ma'noda ibodat va bir ma'noda hijrat bilan bo'ladi. Hijrat qilmasdan inson haj ham umra ham qila olmaydi. Mana shu narsalarga ham e'tibor berishimiz kerak. Endi hozir dunyo masofalar qisqarib, odamlarning safari ko'payib, biz odamlarimiz o'sha taraflarga o'qish uchun, ish uchun, sayohat uchun, yana nimalardir bahonalar bilan borishyapti. Misol uchun hozir Rossiyada juda ko'p odamlarimiz yuribdi. Mashada o'tirganlarning tanish bilishlarimiz, aka-ukalarimiz, qavmi qarindoshlarimiz bor. U yerda bizdagi holat yo'q. U yerda to'xtapolam. Hamma guruhlar o'sha yerda. Bu yerdan qochib olgani ham bor, boshqa yerdan kelgani ham bor, o'zidan chiqqani ham bor. O'sha bemazhabligimiz safsatasi bo'lyapti. Yana o'sha odamlarni fikrini buzadigan, dinni qabul qilishda xatoga boshlaydigan guruhlar, shaxslar, kitoblar, ma'lumotlar hamma tarafda turibdi. Bo'lyapti shular. Ana o'shalar bizdan borganlar ulardan ta'sirlanib qolyapti. Bu yerda narsani o'rganmay ketsa, u yerda ularga kelib buni va'z qilsa, nasihat qilsa, qo'liga kitob bersa, disket bersa, uni bersa, buni bersa, olib o'qib, demak, bu ekan, buni haqiqatini bilish kerak ekan, biz adashib yurgan ekanmiz deb ularga gapirib kiryapti. Bu yoqqa qaytib o'sha fikrni olib kelyapti. Bular endi xatarga aylanib qoldi. Juda ko'p ko'ngilsizliklarni kelib chiqishiga sabab bo'lyapti. Ularga o'sha ixtilof chiqishidan musulmonlarning orasida manfaatdor taraflar xususan maxsus qilib pul yuboradi, odam yuboradi, kitob yuboradi. Orqadan turib boshqaradi. Internet bor, elektron pochta bor, hammasi bor. Shundan haligi safsatalarni qilishadi. Ana shu fikr bilan bizga kelsa yana noqulaylik chiqadi. Chegarada qo'lga tushadi, chunki davlat qonunni chiqarib qo'ygan. U disketda o'sha qonundagi man qilingan narsani ko'tarib kelyapti. Kitobini ko'tarib kelyapti. Demak, buni tekshirganda chiqsa o'sha ishlayman, pul topaman, to'y qilaman, uy qilaman, mashina olaman deb ketuvdi. Ota-onasi, bola-chaqasi intizorlik bilan kutib turuvdi. Men ketyapman deb xabar bergan. Qarasa, chegarada qo'lga tushib turibdi. Bu juda katta noqulaylik. Nihoyatda og'ir musibat. Abror aka, keling aynan hijratning endi ma'naviy turi haqida suhbatlashsak. Hijratning ma'naviy turi hijratning muhim turlaridan hisoblanadi. Chunki o'sha hissiy makondan makonga hijrat qilish mavzusidagi hijrat bu mamlakatning ijtimoiy yoki diniy holatiga bog'liq. Bu har doim o'zgarib turadigan holat. Bugungi kunimizga kelganda, hozirgi sharoitimizda butun dunyo mamlakatlari o'zaro aloqada, diplomatik aloqalarda kelishuvlar, ahdlashuvlar imzolashgan va bugungi kunda o'sha payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Makka-i Mukarramadan Madinaga hijrat qilganlari ma'nosi mutlaq to'laligicha ifoda qilinmaydi. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallam Makka-i Mukarramaga qaytib kelganlarida, Makkani fath qilganlaridan keyin mashhur hadisda marhamat qilib aytganlarki, la hijrata ba'dal fathi deganlar. Fathdan keyin hijrat yo'q deganlar. Buni ulamolar turli talqin qilishgan. Imom Navoviyni o'sha bu Muslim sahihlariga qilgan sharhlari bor. Ibn Hajar Asqaloniyning Fathul Boriy asarlari bor. Buxoriyning sharhiga qilgan shunda ta'riflaganlar. Nima uchun
Makka fathidan keyin hijrat yo'q deyaptilar. Hijrat shu bilan to'xtadimi desa ulamolar yo'q, hijrat to'xtamaydi. Hijrat davom etadi, lekin Makka-i Mukarrama Darul Islom, ya'ni Islom mamlakatiga aylangandan keyin endi u joydan hijrat qilishlik yo'q endi. Hammani payg'ambar alayhi salatu vasallam hamma Madinaga kelsin demayaptilar endi. Hamma musulmon holatda yashashi mumkin bo'lgan mamlakatlarda yashayursin degan ma'noni ifoda qiladi. Lekin hijrat davom etadi deganda biz hozir urg'u berishimiz kerak bo'lgan ma'naviy hijrat hech qachon to'xtamaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan sahobalar so'rashgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Al-muhajiru man hajara ma nahallohu anhu" dedilar. Muhojir Alloh man qilgan narsalardan hijrat qilgan, chetlangan odam dedilar. Mana shu ma'naviy hijratning eng katta ta'rifi, nabaviy ta'rifi hisoblanadi. Demak, hijrat ham badaniy, ham qalbi bo'lishligi kerak. Inson qalbi bilan ham o'zi Alloh harom qilgan narsalardan chetlashligiga hijrat deb nomlanadi. Qur'oni Karimda hijrat kalimasini o'rgansangiz 40 ga yaqin joyda kelgan hijrat kalimasi, hijratga tegishli kalimalar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga "Varrijza fahjur" degan Alloh taolo. Rijzdan chetlaning degan. Rijz butlar, but sanamlardan chetlaning degan ma'nosi bor hijratda. Chetlanish nima bilan bo'ladi? Ham qalbi, ham badaniy bo'ladi. Albatta. Ham til bilan ham chetlanish bo'ladi. O'sha butni inkor qilishlik, Allohdan boshqaga ibodat qilinadigan sanamlarni inkor qilishlik bilan bo'ladi. Boshqa bir oyatda Alloh taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamga fahjuruhum hajron jamila degan. Ulardan, ya'ni botil toifalardan yoki buzg'unchi to'dalardan go'zal chetlanish bilan chetlaning. Bu ham qalbi, ham badaniy, ham lisoniy til bilan bo'ladi. Bularning barchasi ma'naviy hijratlarni ta'riflarida keladi. Demak, ma'nan hijrat qilishlikka har doim muhtojmiz. Bir inson inson axloqiga to'g'ri kelmaydigan noma'qul odatlarga o'rganib qolgan bo'lsa, yolg'on gapirish, fahsh, gunoh ishlariga o'rganib qolgan odam mana shu gunoh, fahsh ishlarni Allohning roziligi uchun tark qilsa, payg'ambar alayhi salatu vasallam aytgan eng yaxshi muhojir hisoblanadi. Ya'ni bir gunohni tark qilib, o'sha gunohni qaytib qilmaslik uchun ma'naviy ma'noda undan chetlanish o'sha gunohlarni qilmagandek qiladi odamni. Hammasini kechiradi Alloh taolo. Hajam shu qabul bo'lgan haj o'zidan oldingi gunohlarni kechiradi. Ya'ni bu Alloh va banda o'rtasidagi gunohlarni kechiradi. Lekin banda bilan o'rtasida moddiy oldi berdilar bo'lsa, ularni albatta ado qilib qo'yish kerak hisoblanadi. Ma'naviy hijratning o'ta muhim ekanligi Islom shariatida doim ta'kidlanadi. Odatda o'sha ma'naviy hijratning ahamiyatini soyada qoldirib, o'zlarini o'sha mamlakatlarini vayron qilishlik uchun hijrat kalimasidan foydalanayotgan buzg'unchi toifalar o'zlari talqin qilayotgan noto'g'ri ma'nodagi hijratni birinchi sahnaga olib chiqishga harakat qilishadi. Nima uchun? Chunki asl hijratni noto'g'ri talqin qilish oqibatida odamlarni fikrini buzishga, ularni shaxsiy va siyosiy maqsadlariga xizmat qildirishga harakat qilishadi. Bularni ilm asosida bayon qilib borishimiz va buni ilmiy asosda o'rganib, noto'g'ri talqindan doim ehtiyot bo'lib turishimiz lozim hisoblanadi. Abror aka, aynan mana shu harakatlar borasida va ularni aslida kim ekanligi to'g'risida marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ham fikrlari bor. Marhamat, keling birgalikda shuni tomosha qilsak. Hozirgi paytda axborot vositalari turli tuman bo'lib ko'payib ketdi. Avval kitob o'qisa yetarli edi. Hozir endi internet chiqdi. Elektron pochta chiqdi. Ijtimoiy tarmoqlar chiqdi. Yana shunga o'xshagan turli aloqa vositalari chiqib, endi kelib bu yerga ovora bo'lmasdan haligi odamlar tashqaridan turib, biz odamlarning boshini aylantirishni boshlashdi. O'zimiz odamlar, o'zimizni tilda gapiradi, mashinadan ketgan.
Lekin u yoqda yuribdi, o'shalarga malay bo'ldi, oylik olyapti, nimadir qilish kerak. Qator saytlarni ochdi. Elektron pochtalarni qilishdi. Bu yerda vakillari bor, xabar yuboradi. Birdaniga odamlarning ichida g'alati gaplar qo'zg'alib qoladi. Domlalardan so'rashib qoladi, ayollar g'irillab qoladi, u yoq bu yoqqa. Nima ekan deb surishtirsangiz, o'sha elektron pochtada u yoqdan buyruq kelgan bo'ladi. Bitta misol. Yaqin orada o'shunaqa qilib aloqa qilganlar bitta toshkentlik ayolni o'zlarini sirtmog'iga ilintirishgan. Ayolni eri bor, ikkita bolasi bor, ota-onasi bor, qaynona qaynatasi bor, hamma yo'g'i bor. Gapirib-gapirib biz tarafga kelgin deb haligi ayol hammasini tashab belatda olib ketgan. Bu yoqdagilar bilmaydi. Eri ham bilmaydi. Ota-onasi ham bilmaydi, qaynona qaynota ham, ikki bola ham qolgan. U chaqirgani oldiga borsa, endi menga tegasan debdi. Eri bor xotinni. Ikkita bolasi bor xotinni. Bir o'qigan domlamiz aytayapti, endi sen u yoqdan xuluq qilib kelding, menga tegsang bo'laveradi deb boshini aylantiryapti deydi. Bu nima degani? Qaysi musulmonchilik bu? Xo'p, muslima ayol erini ruxsatsiz safarga chiqishi mumkinmi? Ota-onasini ruxsatsiz safarga chiqishi mumkinmi? Ikkita bolani, go'dakni tashab ketib olishi qaysi musulmonchilikka to'g'ri keladi? Musulmon ayol bir yurtdan ikkinchi yurtga mahramsiz safar qilishi mumkinmi? Qanaqa bu gap bu? Qanaqa islom bu? Qanaqa odamgarchilik bu? Ming afsuski shu bo'lyapti. Abror aka, marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining fikrlarini eshitdik. Hazrat aytganlaridek, ayrim guruhlar borki, bugungi kunda ularni ma'ruzalarini O'zbekistonga olib kirish va tarqatish taqiqlangan. Bu O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi dinshunoslik ekspertizasi bo'limi tomonidan aynan bularga xulosalar beriladi. Va shu o'rinda biz teletomoshabinlarga eslatib o'tmoqchi edik. Tohir Yo'ldosh, Abdulloh Buxoriy, Abdulloh Zufar, Abu Saloh va shunga o'xshash o'zimizdan bo'lgan, ya'ni o'zbeklar chet davlatlarga chiqib olib, o'sha turli studiyalar ochib, bugun o'sha sof islom ta'limotlariga zid bo'lgan o'zlarini manfur maqsadlarini amalga oshirish yo'lida noto'g'ri talqinlarni qilib, yoshlarni to'g'ri yo'ldan adashtirishga harakat qilishyapti. Va biz teletomoshabinlarimizga ularni ma'ruzalarini eshitmasliklarini, agar eshitib shu telefonda yoki qandaydir bir aloqa vositalarini saqlaydigan bo'lsalar, albatta bu javobgarlikka tortilishini eslatib o'tmoqchi edik. Abror aka, keling shu o'rinda firqalangan guruhlar tomonidan qilinayotgan talqinga ham e'tiborni qaratsak marhamat. Odamlarning, ayniqsa musulmon yoshlarning O'zbekistonni tashlab ketishga majbur qilayotgan omillar, buning sababi nimada ekani haqida fikr yuritayapmiz. Agar lo'nda qilib qisqacha aytadigan bo'lsak, O'zbekistonda hozir omma yoshlar uchun islomiy bilimlarni olishga hech qanday sharoitning yo'qligi. Bu shunda ko'rinadiki, yoshlarning ayniqsa ommadan Qur'oni Karimni o'rganishlari, islom dinini o'rganishlari uchun mutlaqo sharoit yaratib berilmagan. Yana mana ko'rib turibmiz, hijrat sabablari deb sanab chiqqan bu insonlarning sabablari shar'iy asoslarga mutlaqo suyanmagan sabablar. Shariatda hijratning o'sha eng yuksak cho'qqisi, hijrat qilishlikdan jannatni qasd qilishlik, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Makkadan Madinaga qilgan hijratlari maqomini olishlikda bu sabablarning birortasi ko'rsatilmagan. Balki ulamolarimiz barcha fiqhiy kitoblarimizda hijratning ta'rifida al-xuruju min daril kufri ila daril islam deyishgan. Bu kufr mamlakatidan islom mamlakatiga o'zining dinini olib qochishlik. Ya'ni shunday bir mamlakatga tushib qoldingizki, u joyda e'tiqod erkinligingizga bosim bor. Sizni musulmon holda yashashlikka imkoniyat berishmayapti. Hatto joningizga qasd qiladigan darajada bo'lyapti. Ana o'sha o'rinlarga aytilgan. Fuqaholarimiz bil ittifoq aytishadiki, qaysi bir yer, qaysi mamlakat
İslam fatihleri tamamından fatih kılıngan bulsa, o joy kaytattan yine küfür devletine, küfür memleketine eylenmeydi. Manaşı tarifke göre, bizim Orta Asya memleketleri Müslüman memleket hesaplanadı. Bu memleketten, mana bu yaş balalar, ya ki notoğru talkın bilen özünü cinayetini aklaşka urunuyetken adamlar sebep kılıp korset etken narsa bilen hicret kılıçlik yok. Çünkü Müslüman memleketten koçup geçişlik yukarıda İslam fikhideki gelen metinlerinin bir ortası göçüşmeydi. Yani bunu tezkere talkinini bunlar emelge arşırışı yaptı. Dini talim doğrusu da. Dini talim uzun aslıda asan işmez. Din ilimlerden taşkarı başka ilimler ham asan iş hesaplanmaydı. Odatda dini talim yok deydigan odamlarning aksarlari ilimge o kadar bardoshi yetmaydigan odamlar bo'ladi. İlim mashaqqat, harakat, vaqt va ko'p narsadan voz kechishlikni talab qiladi. O'sha narsalarni amalga oshira olmaydigan odamlar osongina bu joyda dini talimga yo'q degan bahonani olg'a surishadi. Hozir dini talimga bahona, ya'ni dini talim yo'q degan bahona kulgili. Bugungi kunda dini ta'limni har sohasini har imkoniyatda olish imkoniyati bor. Xossatan rasmiy suratda O'zbekistonda dini ta'limga katta harakat bo'lyapti. To'g'ri, ehtiyoj ko'p, ehtiyojni qondirmasligi mumkin, lekin bu degani dini ta'limga to'siq bor degani emas. Hazrat ustozimizni har sohada islom diniga taalluqli xoh u aqida bo'lsin, xoh fiqh bo'lsin, xoh odob xoh usva, oila masalalari bo'lsin, hammasiga tegishli kitoblari bor. Ularni o'qib, o'rganib borishlik dini ta'limga kiradi. Hech kim buni taqiqlamaydi. Sen marhum Hazrat Shayxni Tafsiri Hilol kitobini o'qibsan deb hech kim jinoiy javobgarlikka tortmaydi. Bu O'zbekistonda bunga o'xshagan narsalarni chetga chiqqandan keyin ataylabdan yomon ko'rsatib, O'zbekistonda shunaqangi tazyiq bor deyishdan o'sha odamlarning moddiy yoki qandaydir dastakka ehtiyoji borligini bahonasi xolos. Ular bu gaplarni gapirib, o'zlarining jinoyatlariga bu narsalarni bahona qilib ko'rsatishyapti. Aslida bu to'g'ri bahonalar emas. Albatta, Abror aka, mana yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, diniy ta'lim borasida yaratilayotgan imkoniyatlar. Bu borada bugungi zamonni talabidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, turli saytlar bor. Masalan, o'sha marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Hazratlarining islom.uz portali bor yoki O'zbekiston musulmonlari idorasini muslim.uz yoki to'g'ridan to'g'ri savol-javoblar ulamolarimiz bilan amalga oshirish mumkin. Bu ham albatta diniy ta'limga kiradi. Qandaydir insonga savol tug'iladigan bo'lsa, savol berib, javob olib, u yerdan diniy ehtiyojlarini qondirishlari mumkin bo'ladi. Va siz yuqorida so'zingizda tilga oldingizki, dorul kufur, dorul islom degan yoki dorul ahd, dorul sulh degan so'zlar bugun quloqimizga tez-tez chalinyapti-da. Keling, mana shularga qisqacha bir ta'rif berib o'tsangiz, shu yerda bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimizda bu so'zlar haqida bir batafsil ma'lumot hosil bo'lsa. Yaxshi o'rinli savol berdingiz. Hijrat va jihod mavzulari va shunga o'xshagan yana bir qancha mavzular bor. Bular mamlakatlarni hukmiga bog'liq bo'ladi. Masalan, ba'zi mamlakatlarni dorul kufur deb nomlangan shar'iy istilohda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni hijratga undagan asosiy sabablardan biri Makka-i Mukarramaning dorul kufur ekanligi sabab bo'lgan. Mushriklar egallab olgan, mushriklar sahobalarni, iymon keltirgan musulmonlarni o'ta qattiq tazyiqqa olishgan va bu tazyiqning oqibati jonlariga qasd qilishgacha borgan. Mana bu paytda o'sha kufur bo'lgan mamlakatdan islom bilan musharraf bo'lgan, munavvar bo'lgan Madina Munavvaraga ko'chishgan. O'sha dorul kufur deb nomlanishiga sabab bo'lgan ta'riflardan biri. Dorul kufur qanday mamlakat bo'ladi? Islomga oid bo'lgan amallar tamomiyla to'xtatilgan va bunga umuman ruxsat berilmagan joylar va islom fotihlari tomonidan fath qilinmagan yerlar dorul kufur deb ataladi. Bu tarixdan kelayotgan istiloh. Endi hozir shunday davrga keldik. Bugungi davrda ulamolarimizning aksarlari aytishadiki, dorul kufur degan mamlakat hukmini oladigan mamlakat qolmagan. Nimaga? Chunki islom bilan fath bo'lgan mamlakatlarning barchasi dorul islom deb nomlanadi.
va Dorul Kufur deb nomlangan mamlakatlarda musulmonlar ahdnoma bilan, kelishuv bilan yashaydi. O'zaro diplomatik aloqalar bor, ularning elchixonalari musulmon yurtlarida bor, bizni elchixonalarimiz o'sha mamlakatlarda bor. Buni nima deb nomlanadi endi? Dorul Ahd deyiladi. Ahdlashilgan davlatlar. Ular bilan o'rtada ahdnomalar bor ekan. Ular bilan insoniy muomalalarga, savdo-sotiq bo'lsin, oldi-berdi bo'lsin, madaniy, ya'ni aqidaga, e'tiqodga zid bo'lmagan madaniy oldi-berdilar bo'lishligiga ijozat bor. Demak, bu o'rinda ham islom nomi bilan o'zlarini jinoyatlarini xaspo'shlashlik uchun Dorul Kufr, Dorul Islom kalimalarini ishlatishlikda ehtiyot bo'lish kerak. Buni ishlatayotgan odamlardan ham ilmiy asos so'rash kerak. O'sha O'zbekistondan deylik, men biz voqealikni misol keltiraylik. Hijrat qilishlik vojib. O'zbekistondan hijrat qilmaganlar gunohkor bo'ladi va hatto kofir bo'ladi degan odamlar mutlaq islom shiorlariga, islom matnlariga qarshi chiqayotgan odamlar. O'zbekiston aholisi 95% dan ortig'i musulmon. Va bu o'lkada, bu mamlakatda islomning barcha rukunlari, 5 ta rukuni bor islomni, emin erkin oshkor amalga oshirilyapti. Men musulmonman desangiz tazyiq yo'q. 5 vaqt namozini o'qiyotganlar xohlasa uyida, xohlasa masjidda namozini o'qiyapti. Masjidlarimiz ochiq. Ramazon muborakda 30 kun Ramazon ro'zasini tutishlikka imkoniyat bor. Hayit bayramlarimizni bayram qilib nishonlashlikka davlat tomonidan e'tibor qaratilyapti. Zakotini beradigan odamlar zakot, vaqf mana diniy idora tomonidan vaqf ishlari amalga oshirilyapti. Bu moliyaviy ibodatlar. Undan keyin haj. Haj saviyasi O'zbekistonni tashkil qilgan turistik, ya'ni bu hajga, umraga borib kelishlik saviyasi boshqa mamlakatlar havas qiladigan darajada. Albatta. Buni bu mamlakatlarni kimda kim Dorul Kufr deyatgan bo'lsa, mamlakatni boshqa odamlarga sotish uchun bozorga olib chiqayotgan odamlar deyiladi ulamolar tomonidan. Nima uchun musulmonlarning yerini kofirlar yeri deb aytishlikka jur'at qilyapti odamlar? Nimaga bu xiyonatni qilishyapti? Axir o'zini yerini, yo bu bizni yerimiz emas, bu kofirlarning yeri deyishlik aynan o'zini millatini, yurtini, vatanini sotishlik hisoblanadi. Bu juda ham xatarli, xavfli tushuncha. Undan tashqari Dorul Harb degan tushuncha ham bor. Dorul Harb bu urush vaziyatidagi mamlakatlar. Harb harbiy so'zi shundan olingan, urush ma'nosini beradi. Urush vaziyati bo'lib turgan mamlakatlardan ham agar u buzg'unchilikka, umuman insoniyatni inqiroziga sabab bo'ladigan urushlar bo'layotgan bo'lsa, darrov tashlab chiqib ketish kerak. U joyda qurol ko'tarishlik o'sha buzg'unchilikni yana olovlantirishga sabab bo'ladi, bunga yordam bermasligi kerak. Demak, mamlakatlar to'g'risida bu tushunchalar islomning shiorlari, matnlarida alohida ta'kidlab qo'yilgan hijrat, jihod bahonasida bu kalimalardan o'zlarini shaxsiy tushunchalarida foydalanayotganlarni mana shu kalimalarni ishlatayotganlariga aldanmasligimiz kerak. Kim Dorul Kufrdan hijrat qilish vojib bo'ladi desa, darrov taniqli, ishonarli imomlarimiz, ulamolarimiz, peshvolarimizdan buning asl mohiyatini so'rab bilib olishimiz kerak. Abror aka, bugun ko'rsatuvimizda hijrat, uning lug'aviy ma'nosi, istilohiy ma'nosi, shar'iy ma'nolari, turlari haqida atroflicha ma'lumotga ega bo'ldik va shu narsani anglab yetdikki, hijrat so'zi doimo, demak, o'sha jihod so'zi bilan yonma-yon zikr qilinadigan tushunchalar, atamalar qatoriga kirar ekan. Bugungi ko'rsatuv yuzasidan xulosangizni eshitsak, marhamat. Umumiy ma'noda jihod bilan hijrat doim yonma-yon yuradi. Haqiqiy hijrat, haqiqiy muhojir kim? Alloh harom qilgan narsadan chetlangan odam. Alloh harom qilgan makonlardan chetlangan odam, Alloh harom qilgan axloqlardan chetlangan odamni muhojir deyiladi. Bunga hayotimizda ham, borlig'imizda ham barcha misollarni olishimiz mumkin. Ota-onaga noto'g'ri gaplarni gapirish, ularga nisbatan yomonlik qilish, mehmon kelganing mehmonga noto'g'ri muomala qilish, bular hammasi
Alloh harom qilgan, qaytargan ishlar. Qo'ni qo'shniga yaxshilik qilmaslik, misol uchun ustozga beodoblik qilishlik, misollar juda ko'p. Bularning barchasini tark qilsa, chetlansa, imkoniyati bo'lib turib bularni qilmasa, muhojir savobini oladi. Endi bu amallarni amalga oshirishlikda inson bor imkoniyatlarini safarbar qilish kerak. Biz avval nima degan edik? Barcha imkoniyatlarini maqsad sari yo'naltirgan odamni mujohid deyiladi. Demak, yaxshilik qilishlik uchun qandaydir kuch-quvvat kerak. Yaxshilikka qilishlikda yomonlikdan tiyilish ko'zga tashlanadi. Yomonlikdan tiyilishni hijrat deyapmiz. O'sha yaxshilikni amalga oshirishlikdagi harakatni jihod deb nomlayapmiz. Bu siyosiy ma'nodagi xos jamoalarga tegishli bo'lgan ma'nodagi jihod va hijratdan umumiy ma'noda hammamizga tegishli jihod va hijratning ma'nosi davomiyligiga dalolat qiladi. Undan tashqari ko'rsatuvda e'tibor bergan bo'lsangiz, asosiy noto'g'ri talqinga chaqirayotgan guruhlar o'zlarini da'vatchilar deb nomlashadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan fitnalar to'g'risida bir qancha hadislar rivoyat qilingan. Ya'ni kelajakda fitnalar bo'lishligi. Fitna hozirgi kunimizda lug'at ma'nosida ajnabiy tilda provokatsiya deb nomlanadi. Provokatsiyaga olib boradigan ishlarni fitnalar deyiladi o'z aslida. Odamlarni jumbushga keltirish, o'zaro bir-birlariga adovat qo'zg'ash, qatl, birovning molini halol sanash, qonini halol sanash, bularning barchasi fitna mavzulariga oid. O'sha fitna davrlarida jahannamga chaqiruvchi da'vatchilar bo'ladi degan ma'noda hadislari bor. Ya'ni ular jahannam eshiklari oldiga o'tirib olib, odamlarni o'ziga chaqiradi. Kim ularga ijobat qilsa, fitnaga tushadi. Fitnaga tushgan odam oqibat jahannamga ketadi degan ma'noda tahdidlar bor. Shuning uchun bu fitnalar shunaqangi odamlarni g'alayonga keltiradigan, asl mohiyatdan chalg'itadigan vaziyatlarda bunaqangi da'vatchilarni qo'shtirnoq ichidagi da'vatchilarning chaqirig'idan ehtiyot bo'lish kerak. Biz ishonchli ulamolarimizni tavsiyalariga, ularning asl mohiyatga tegishli matnlarga bergan ma'nolariga quloq solishimiz kerak. Bu ham bir ma'noda hijrat va bir ma'noda jihod hisoblanadi. Chunki noto'g'ri talqin bilan odamlarni qiziqtirib chaqirayotganlardan chetlanish hijrat bo'lsa, o'shalarni chaqirayotgan ishlariga bormaslik va ulamolarimizni aytganlariga amal qilishlik bir ma'noda jihod ma'nosini beradi. Suhbatlarimiz chiroyli bo'lishi mumkin. Odamlarni ko'zidan yosh chiqadigan gaplar gapirishi mumkin. Qoyil qolib ertaga 3 kun 4 kun gapirib palonchi bopladi, gapini zo'r qildilar deyish mumkin. Lekin shu gap gapligicha qolsa buni nima foydasi bor? Hech bo'lmasa bitta suhbatdan bitta so'zni olaylik amalga. Mayli hammasini qila olmasmiz. Lekin men yurgan ekanman, mana shu nuqtani bilmas ekanman. Shunga bir amal qilay deb ko'chaga chiqib, shunga amal qilaylik. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ana shunda haligi aytayotgan axloq ma'nosi ko'tariladi. Qalbimiz poklanadi. Nafsimiz jidolanadi. Yomonlikka tortmaydi bizni. Hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.